quyidagi holdi qaraymiz ro sigmadan katta bo'lsin demak qulovchini boshlang'ich holati x nol qochuvchini boshlang'ich holati y yol ularning erishish to'plamlarini qaraylik tvaq yuqorida ko'rdik ular doiradan iborat bo'ladi qulovchini erishish to'plami ro tga teng radiusi rotaga teng bo'lgan doiradan iborat t vaqtda erishadigan nuqtalar to'plami qochuvchiniki esa t vaqtda erishadigan nuqtalar to'plami radiusi sigma tga teng bo'lgan markazi y igrnoda bo'lgan mana bu doiradan iborat agar t o'sib boradigan bo'lsa u holda bu doiraning radiusi bunga nisbatan tezroq katta tezroq o'sib boradi chunki ro sigmadan katta va shunday biror vaqtda qochuvchining erishish to'plami erishish to'plamini ichida to'la joylashib qoladi biror teta vaqtda biz bu teta vaqtni topishimiz ham mumkin mana bu radius ro tetaga teng ro teta teng mana bu masofa qo'shuv nol, mana bu radius kichik radius bu masofa x y nol ix noldan igrik nolgacha bo'lgan masofa qo'shuv bu radius esa qoshuvchining erishish sohasining radiusi sigma tetaga teng va bundan biz tetani topishimiz mumkin sigma tetani chap tomonga o'tkazamiz tetani qovsdan tashqariga chiqaramiz ro minus sigma ko'paytiruv teta iri nol minus x nol va buni ro minus sigmaga bo'liboramiz natijada biz teta uchun quyidagi formulani hosil qilamiz igrik nol minus x nol taqsim ro minus sigma mana bu vaqtni hosil qilamiz ho'p endi savol demak teta vaqtni ichida teta vaqtda qochuvchining erishish to'plami va qochuvchi mana bu to'plamni ichida bo'ladi qulovchining erishish to'plamini ichida bu to'plam qulovchining erishish to'plamini ichida bo'lib qolyapti ho'p teta vaqtni ichida o'yinni tugatish mumkinmi mü, yoki yo'qmi mu? ya'ni kecha bilan teta vaqtni ichida qulovchi qochuvchini tuta oladimi yoki yo'qmi endi mana shu masalani qo'yamiz o'yinni tugatish mumkin ekan biz quyidagi teoremani isbotlaymiz teorema va mana bu shartni shart ostida qarayapmiz agar ru sigmadan katta bo'lsa u holda o tt vaqt oralig'ida o'yinni tugatish mumkin qisqa qilib mana ada yozaylik o'yinni tugatish mumkin o'yinni tugatish mumkin mana bu o'yinda ya'ni ber, iki, Bak, Bak, bir ikki uch o'yinda o'yinni tugatish mumkin va shu teoremani isbotlaymiz ha bu yerda biz quvlash masalasini e, ko'ryapmiz o'yinni tugatish mumkin ya'ni qochuvchini tutish mumkin quvlovchi qochuvchini tuta oladi shuni ko'rmoqchimiz isbot teoremani isbotlaymiz isboti uchta qismdan iborat birinchisi qulochi uchun strategiya qulovchi strategiyasi ya'ni qulovchiga biz strategiya quramiz ikkinchi qilinadigan ish bu strategiyaning joizligi joiz ekani va nihoyat uchinchisi o'yinni tugatish mumkinligi o'yinni tugatish mumkin mana buni ko'rsatamiz mana shu uchta isboti mana shu uchta qismdan iborat bo'ladi birinchisi qulovchini strategiyasi yani endi bu eng asosiy muhim qismi mana shu qismdan iborat bo'ladi strategiyasi biz qovchiga quyidagi strategiyani taklif qilamiz irik nol minus k nol taqsim ttt bu yerda mana bu formulada aniqlangan qo'shuv v t t katta yoki teng nol demak har bir vaqtda mana buni mana bu formula bo'yicha o'zini boshqaruvini quradi bu yerda v qosuchini tezligi tezlik vektoriv op strategiyani qurdik O, bu yerda tabiiy savol tug'iladi bu qayerdan olindi qanday qilib quriladi qurish yo'li bormi lekin bu tajribadan kelib chiqadi buni maxsus qurish yo'li yo'q lekin tajribadan kelib chiqadi bu narsa va masalalarda ham eng asosiy qiyin joyi mana shu yerda bo'ladi strategiyasini qurdik birinchi ishni bajardik ikkinchisi bu strategiya joizmi ya'ni mana bu shartni qanoatlantiradimi mana bu shartni qanoatlantiradimi yani endi biz shuni tekshiramiz buning uchun biz e, dastlab uni kvadratini tekshiraylik kvadratini olaylik teng mana bu ifodani kvadrati modulni kvadratini y nol minus x nol taqsim tt plyus v t ning kvadrati a buni ham quyidagicha yozishimiz mumkin игры 0 минус x 0 на квадрат так тета квадрат плюс а и кипает ру и тета тета игры нон минус x 0 в это верно скаляр копает у вектор в это вектор вектор ларна скалер кипает масса плюс а в это uzunligini kvadrati va bu yerdan biz quyidagini hosil qilamiz bizga ma'lum skalar ikkita vektorni skalar ko'paytirmasi uchun masalan x y vektorlarnig skalar ko'patrmasi uchun mana bunday formulani bilamiz x xning uzunligi y irikning uzunligi ko'shiy tengsizligi bajariladi mana bu yerga shuni qo'llaymiz shu bilan bir vaqtda tetai o'rniga mana bu ifodani ham olib kelib qo'yamiz bu tengsizlik hosil bo'ladi u holda buni olib kelib qo'ysak kvadrati bu yerda kvadrat bilan qisqarib ketadi ro minus sigmaning kvadrati qo'shuv ikki ro minus sigma taqsim ir nol minus x nol ko'paytirib va mana bu yerda endi qo'shiv tengsizligini qo'llab y0 minus x nol ko'paytiruv v t plyus a bu yerda vni eng katta qiymati sigmaga teng o'shu sigma kvadrat sigmaga almashtiramiz natijada biz quyidagicha tengsizlikni hosil qilamiz ho'p mana bularni qisqartirishimiz mumkin v t eng katta qiymati sigmaga teng buni sigmaga almashtirib biz quyidagi tengsizlikni hosil qilamiz ro minus sigmaning kvadrati qo'shuv ikki ro minus sigma ko'paytiruv sigma qo'shuv sigma. sigma kvadrat va bu yerda a plyus b ni kvadrati formulasiga tushyapti bu teng ro minus sigma plyus sigmaning kvadrati sigmalar bir birini yo'qotsa demak bu yerda ro kvadratni hosil qilamiz shunday qilib modul yutenin kvadrati kichik yoki teng ro kvadrat tengsizlik bajarilyapti bundan biz mana bu tengsizlikni hosil qilamiz tengsizlikni hosil qilamiz demak qurilgan strategiya joiz ekan endi va nihoyat uchinchi holt o'yinni tugatish mumkin shuni ko'rsatamiz x teta ni hisoblaymiz teng a yechim formulasiga ko'ra bu x nol qo'shuv integral noldan tetagacha yu s d sga teng yu esni o'rniga mana bu ifodani olib kelib qo'yamiz teng x nol qo'shuv integral noldan tetagacha igri nol minus x nol taqsim teta qo'shuv v s s integrallaymiz teng x nol ho p mana bu o'zgarmas o'zgarmas vektor integrallasak y nol minus x nol qoladi qo'shuv integral v sni integrali noldan tetagacha v s d s <sharp> mana buni hosil qilamiz ik nollar bir birini yo'qotadi nol bo'lib ketadi natijada biz noldan tetagacha v s d sni hosil qilamiz bu esa igrk ttaga teng shunday qilib teta vaqtda x y y yani, dayana, tt ir ga teng ekan bu degani teta vaqtda o'yin tugadi shunday qilib agar ro sigmadan katta bo'lsa u holda mana bu vaqt ichida aynan bu yerda biz aynan mana shu vaqtni o'zida tutish mumkinligini ko'rsatdik e, demak o'yinni tugatish mumkin ekan hop bu yerda mana bu strategiyani qu'rdik bundan boshqa strategiyalar ham ko'p biz kelgusida bu strategiyalarni o'rganib boramiz